Assalomu alaykum o'rtoqlar. Bugun biz sizlar bilan o'zbek teleseriali bo'lgan Nomus seriali haqida xalqimizdan ularning fikrlari qanaqa ekanligi, ya'ni ijobiy yoki salbiy ekanligini bilib olamiz. Qani, ketdik. Intervyu Nomus teleseriali haqida fikrlaringiz. Ko'rib borasizmi? Ko'ramiz. Sizlarga Nomus serialining ijobiy va salbiy taraflari bormi? Endi nima desam, ko'p ham ko'rib boraman, ko'raman-da, lekin kam, lekin yaxshi taraflari ham bor Nomus serialining. Nima desam bo'ladi, endi hayotiy tarbiyaviylari ham bor, uni ham topsa bo'ladi ichidan. Chiqilib yomon emas, yaxshi o'ynalgan. Omad yuz bersin hamisha. Nomus serialidagi qaysi aktyor yoki aktrisalar sizga ta'sir qildi? Qaysi birini aytsam bo'ladi haligi? Dadasi rolida o'ynaydi. Gulnora. Haligi nima? Sevgilisi, sevib qizni ala olmayin, qiynalib yuribdi-ku. Go'zal rolni aytasiz. Go'zal rolim, go'zal. Go'zal ham rosa qiynalgan qiz. Hayoti Alisher. Alisher bor. Yana qaysi biri? Ishqilib ismlari yaxshi esimda yo'q deydi. Ki yaxshi yomon emas, yaxshi taraflami ham bor. Nomus serialini yanada davom etishini xohlaysizmi yoki sizga qanaqadir cho'zilib ketganini tuyulyapti? Yo'q, yaxshi bo'lyapti. Keyin yaxshilashyapti Nomus seriali. Demak, o'rtada qanaqadir yomon taraflari bo'ldi. Bo'lib o'tdi endi, baribir hayotiy nimalar bo'ldi, lekin ketdi yaxshilashib boryapti endi. Masalan, hammasi o'rniga tushyapti, sekin-sekin. Haligi doktor balamiz, o'g'limiz. Keyin yana bitta doktor bor, bir-biriga rashk qilib qizni onasi salbiy rolni jazor o'ynab qo'yganlar. Demak, ijobiy fikrdasiz. Nomus serial sizlar uchun juda ham yaxshi bo'ldi. Ham yaxshi, rahmat. Parvoz tilayman. Hamisha omadingiz bo'lsin. Buning seriallardan ko'plarini qilish, ko'rsatish nasib qilsin. Umringiz uzoq bo'lsin. Hamisha sağ salomat yurib, omadlaringiz bo'lsin. Rahmat katta aka. Sizlar ham charchamaysizlar. Sog' bo'lingizlar. Assalomu alaykum. Serialni ko'rganmiz, oilaviy ko'ramiz, oyjo o'zim kuzatib boramiz. Yaxshi chiqqan. Tarbiyaviy ahamiyatga ega bo'lgan joylari bor. Bizga yoqadi. Hozirgacha kuzatib kelyapmiz. Nomus serialining qanaqadir salbiy taraflari yoki tuzatish kerak bo'lgan taraflari bormi? Salbiy taraflari bor, baribir to'g'risini aytish kerak. Oilaviy o'tirganda hamma bilan, bolalar bilan ko'rib bo'lmaydi. O'sha taraflarni ozgina ko'rib chiqsanglar yaxshi bo'lar. Tushunarli. Rahmat katta aka. Qo'shig'ini bilasizmi? Nomus seriali yo'q. To'g'ri kelmaydi. Hech qanaqa o'zbek mentalitetiga to'g'ri keladigan serial emas. Qaysi taraflari noto'g'ri? Qaysi taraflari o'zbeklar yotoqxonasini hammaga ko'rsatmaydi birinchidan. Ikkinchidan ota-onasini aytganiga qamay qiz boshqa yigitga turmushga chiqib ketyapti. Bizda bu narsa to'g'ri emas. Kimdir yaxshi tomonga o'zgaradi bu seriallarni ko'rib, kimdir xatosini tushunadi, kimdir o'zini qanday odam ekanligini bilib oladi shundan. Men shunday ekanman, demak yo'lim xato, men yaxshi yo'ldan ketishim kerak deb o'ylaydi. Hammani e'tibor bilan ko'rishini istaymiz. Rahmat katta aka. Nomus seriali. Qanaqa siz uchun? Har kuni buni intizorlik bilan kutib o'tiraman. Juda ham yaxshi ko'raman. Gulnora ham, Botir, yana kim edi? Asosiy rolda o'ynaydigan Alisher, molodets, zo'r.
nomi serialni salbiy taraflari ham bormi? Ya'ni qanaqadir to'g'rilash kerak bo'lgan taraflari bo'lsa, e'tiborsizmi? Salbiy ta'sirlari, salbiy tomonlari yo'q, lekin juda ham cho'zilib ketdi. Beriladigan vaqtni ko'proq bersa, yana ham yaxshi bo'lar. Sabab 1-24 soat kutamiz, bor-yu yarim soat ko'ramiz, tez tugab qoladi. Nomi serialdagi qaysi aktyorlarning sizga ijrosi yoqadi, yoki aktrisalar? Mangami, Gulnora juda ham yaxshi o'ynagan rolda, Alisher ham, endi asosiy rolda o'ynayotganlar juda ham chiroyli o'ynashgan. Nomus teleserialini ikinci fasli chiqishini xohlarmidingiz? Endi yo'q, joy unaqa uzayib ketsa ham odam zerikib qoladi, tezroq qisqartirib yangi serial olsa yaxshi bo'ladi. Xo'p bo'ladi, rahmat kattaga. Nomus serialini ko'rasiz? Ko'raman. Olasan? Nomus serial haqida fikringiz? Fikrim yaxshi, ijobiy. Qaysi aktyorlar sizga yoqadi ko'proq? Nomusdagimi? Asosiy aktyorlar qaysi yoqishi mumkin edi? Ko'rgan ekan hammasi menga yoqadi. Asosiy obrazdagi Dadaxon. Ular prodyuserlar bo'lib ishlaydilar bizda. Xo'p, serial sizga qanday ijobiy ta'sir qilyaptimi, salbiy qaysi tomonlar? Birinchi ko'rganda juda yaxshi nima qilmadim. O'zimizga to'g'ri kelmaydiganroq dedim-ku, lekin yaxshi oxirida hozir. Demak, sizga yoqadi? Yo'qda, yaxshi, juda ham yaxshi serial. Rahmat kattaga. Xo'p, prodyuser bo'lib ishlaydilar o'zlar, o'sha serialni oladilar. Xo'p, o'sha serial haqida fikringiz, o'sha ko'rib borgan bo'lsangiz, yaxshi, yomon, qaysidir yoqmaydimi? Yo'q, yoqadi serial. Yaxshi, kunda ko'ramiz, yaxshi. Dadaxon zo'r ishlayaptimi? Qanaqadir salbiy taraflari bormi, o'zgartirish kerak bo'lgan serial haqida? Bilmadik endi haliga. Endi nima bilan yaxshi bo'lib ketarmikin, shuni oxiriga qiziqyapman-da go'zal bilan. Baxtli bo'lib ketarmikin go'zal bilan? Endi bu serial sira bo'lib qoladi. Voy voy. Nomi serialni yaxshi. Hozir qizlarni hayotiga ta'sir qiladi-da bu. Bilib-bilib qadamini bosadi. Salbiy taraflari bormi, qanaqadir o'zgartirish kerak bo'lgan taraf? Salbiy taraflari endi normal. O'ylarni saqlab qolish kerak edi-da. Tamam, boshidan shu qizni endi yuragiga ishonga bergan, mehr nasi uyg'ongandan keyin Jo'na endi Adelna bilib yashashi ham yaxshi emasdi. Gulnorani. Bir marta xato qilgan, lekin hay kechir bilmas xato bo'ldi. Serial haqida fikringiz? Yaxshi, zo'r, yoqadi. Har kim qoldirmay ko'raman. Ijobiy va salbiy taraflari bormi? Bilmadim, lekin menga yoqadi. Demak, hech qanaqa salbiy tomonda unaqa Etibor berib izlamaganmiz salbiy tomonini. Yoqyapti. Yaxshi, zo'r. Rahmat kattaga. Kech, siz ham tura olmayman bitki. Toycho. Nomi serial haqida fikringiz, ijobiy yoki salbiy taraflar? Ijobiy tomon bilmadim, salbiy tomon ko'proq. Nimalar aynan o'zgartirish kerak yoki qo'yilmaslik kerak bo'lgan taraflar? Hozir nomi serial o'zi eslab olay. My Five telekanalda Alisher, Gulnora, Go'zal esladingizmi? Esladim, endi yo'q, ko'rib boraman doimda. Nimasini o'zgartirish kerak deganiga. Endi mana bir birovni yaxshi ko'radi, bir birov yetisha olmaydi. Boshqa xotinni nima qiladi? Bular kerak emas narsa. O'zbekchilikka-da.